Xo'p, davom etamiz. Bugungi videoda evitlar haqida gaplashamiz. O'tgan videolarimizda callbacklar va promptlar haqida gaplashdik. Prompt nima ekan? Callback boshdan kelsak, callbacklar nima ekan? Callbacklar bu asinxron kodni to'g'ri boshqarish uchun bir misol ekan, bir qurol ekan. Promise ise callbacklarda uchraydigan muammoni oldini olish uchun qilingan bir yo'l ekan, u ham qurol. O'sha ko'rdikki, callbacklarda callback hell degan narsa bo'ladi, o'shani oldini olish uchun promislardan foydalandik. Endi evit ise o'sha promislarni soddalashgan varianti, ya'ni ko'rdikki, promislarda ham chain bo'ladi, ya'ni promptda nested functionslar bo'lmasligi mumkin, ichma-ichliklar bo'lmasligi mumkin, lekin chain bo'ladi, ya'ni zanjir bo'ladi. O'shani oldini olish uchun evit kiritilgan ekan. Evit sintaksisi o'shani ko'rib chiqamiz. Xo'p. Endi o'qiymiz. Evit is basically syntactic sugar for promises. It makes your asynchronous code looks more like synchronous or procedural code, which is easier for humans to read. Deyilgan, yana o'sha gapda aytilgan. Evit bu promptlar uchun bir nima deyapti. U sizda yozilishi deyapti. Promptlar boshqacha bir yozilishi deyapti. U sizda asinxron kodingizni sinxron kodga o'xshatib ko'rsatib beradi deyapti. Ya'ni bir qaraganda u sinxron deb tushunasiz uni deyapti. Va uni o'qish ham oson bo'ladi deyapti. Evitda yozilgan sintaksda yozilgan kodni o'qish ham oson bo'ladi deyapti. The print string function doesn't change at all from the promise version. Print string funksiyasi bunda o'zgarmaydi. O'sha promisda yozilgan deb yozilaveradi deyilyapti. Again, let's try to print the letters ABC in order that. Kelinglar endi bu sintaks bilan ABC nimalarni print qilib ko'ramiz deyilyapti, harflarni. Xo'p, biz bunga qaytamiz va bunda ham yangi fayl yaratamiz. Evit js degan. Endi aytilganki, promisda print string funksiya o'zgarmaydi deyilgan. Xo'p, bu nima? Bu ko'rganmiz boshqa, bu boshqa holda ko'rgandik. Bizada mana haqida gap ketyapti. Shuni print string funksiyasini ko'chirib olamiz va evitga tashlaymiz. Va endi mana uni qaytadan kopya qilib bu yerga yana tashlaymiz. Bitta format document qilib yuboramiz va davom etamiz. Hop, yangi terminal ochib olamiz. Terminal ochib olamiz va shuni yuritib ko'ramiz. Hop. Evit js not yozmadik, adashdik. Not evit js. Mana endi buni terminallikka bo'lsak, bu ikkinchi terminalda promptlarni ishlatib ko'rishimiz mumkin. Ya'ni aytdikki, evit bu promptlarni o'zi faqat boshqacha yozilishi dedik. O'shaning uchun tekshirib ko'ramiz, bir xil ishlayaptimi. Promises js. Mana ya'ni bir xil ishlayapti, ikkalasi ham asinxron kodni to'g'ri boshqaryapti, ya'ni kutilgan tartibda chiqarib berish uchun xizmat qilyapti asinxron kodni. Ya'ni ABC tartibda yozganimizda ABC tartibda chiqarib beryapti. Xo'p, yaxshi. Demak, await bu promptlar bilan bir xil ishlar ekan, mana ishladi. Endi buni ishlash jarayonini ko'rib chiqamiz. Xo'p, har doimki bo'lganday yangi fayl ochib olamiz va yangitdan boshlaymiz.
Xo'p, har doimgidek konsol chizib olamiz. Konsol dolini nima chizib olaylik? Q chizib olsak yaxshiroq bo'ladi. Q va endi konsolimizni chizsak bo'ladi. Kodga qaraymiz. Print all funksiyasini chaqiradi. JavaScript engine bu funksiya ichida nima yozilgan? Bu funksiya ichida 3 ta funksiya yozilgan. Bu 3 ta funksiyani ketma-ket bajaradi. Xo'p. Endi bu funksiyani ichidagi birinchi funksiyani bajaradi. Await print string a. Nima bajaradi? Xo'p. Await vazifasi bu nimani to'xtatib turish. Bu hozir sinxron tarzda bo'libdi-ku. Biz bilamiz promise promise qanday ishlaydi? Promise promisda 3 xil state bo'ladi, 3 xil holatda bo'ladi promise. Pending, fulfilled va rejected holatda bo'ladi. Promise pending holatda bo'lgan payti, promise ishlatayotgan paytimiz, promislarni ishlatayotgan paytimiz, promise boshda pending holatda bo'lsa ham u console log funksiyalarini bajarayotgan endi pending holatda turib. Endi endi evitda qiladigan ishi shu pending holatda turgan nimani kutib turadi. Xo'p, hoz men gapimni gapirolmayman. Qisqa qilib aytadigan bo'lsam, await vazifasi kutib turishda, kutib turish. Ya'ni mana print string a funksiyasi bajaril bo'lmasdan turib, print string b funksiyasi boshlanib ketmasligini ta'minlash buning asosiy maqsadi. Xo'p, ya'ni qisqacha tushuntirishga harakat qilib ko'ray. Promptslarda xo'p, nima bajaradi? Resolve qachon bajariladi? Promislarda 3 xil holat bo'ladi. Pending, fulfilled va rejected. Promise pending holatda bo'lib turgan paytda to'g'ri resolve funksiyasi bajarilmaguncha boshqa ishlarni qilmay turmaydi-ku, boshqa ishlarni ham qildi-ku, konsol logida bajarib turdi, boshqa narsalarni bajarib turdi, bajardi. Xuddi shunday nima await kutib turish vazifasini bajaradi, ya'ni promise pending holatda turibdimi? Bunda resolve'ga resolve funksiya bajarilmaguncha mana uni queue'ga yig'ib borib ishini qilaverdi-ku. Queue'ga yig'ib qo'yurdi. Hal pending holatda turib ishlaverdi-da queue'ga yig'ib boraverib, uchtasini keyin birdan bajarib resolve'ni joy-joyiga nima qilib ketdi. Bu esa o'shani bunga yo'l qo'ymaydi. Promise pending holatda turibdimi? To u yo rejected yo fulfilled holatiga o'tmaguncha u keyingi qatorlarni o'qimay turishligini bajarib beruvchi narsa await. Mazmuni shu. Xo'p, endi kodni ko'ramiz chizib. Xo'p. Birinchi print all funksiyasi ichida print string a funksiyasi yozilgan. Print string a funksiyasini bajaradi. Print string a funksiyasi ichida nima yozilgan? Print string a funksiyasi ichida setTimeout funksiyasi yozilgan. SetTimeout funksiyasi asinxron funksiya hisoblanadi. Uni u queue'ga yozadi. Parametr sifatida 85 ekan. Yozdi. Endi undan keyingi statementni bajaradi. Bu sinxron funksiya uni joyida bajaradi. String bilan time'ni print qiladi konsolga. Xo'p, string a blokda kichikroq yozamiz. Xo'p. Endi bajar bo'ldi. Buni bajar bo'ldi. Endi buni bajar bo'lgandan keyin mana uni
bu tugamad hali bu narsa tugamaydi hali tugadi deb mana unga o'tib keta olmaymiz print string b funksiyasiga o'tib keta olmaymiz hali bu statement tugamadi endi to'g'ri javascript engine sinxron funksiyalarni bajarib bo'ldi endi u asinxron funksiyani bajaradi asinxron funksiya sifatida setTemp funksiyasi berilgan setTemp funksiyasini bajaradi ichiga qaraymiz konsulga nimani chiqarish kerak string chiqarish kerak stringimiz bizda a chiqdi mana endi biz aytdikki mana evet dedik nimani kutib turadi to pending holatdan boshqa holatga o'tishini kutib turadi dedikki shu kutib turuvdi endi qo'yardi mana bu resolve setTemp funksiyasini ichidagi konsullogga string chiqargandan keyin resolve funksiyasi bajaradi resolve funksiyasi bajarilgandan keyin pending boshqa statega o'tadi ya'ni fulfilled stateiga o'tadi mana bu pending holatdan boshqa holatga o'tgan uchun bu funksiya qo'yaradi evet nimani qo'yaradi endi bu keyingi funksiyani o'qiydi print string b funksiyasini o'qiydi javascript engine print string b funksiyasining ichida nima yozilgan setTemp funksiyasini chaqiradi va bu asinxron bo'lgani uchun queue ga soladi nechi parametr bilan 18 bilan soladi va sinxron bo'lgan konsullogda bajaradi konsullogda string bilan time print qiladi b 18 xo'p endi hali bu promisimiz pending holatda turibdi hali uni ichidagi resource funksiya chaqirilmay hozir pending holatda turibdi endi bu sinxron funksiyalarni o'qib bo'ldi javascript engine endi u print string c ga o'tib ketolmaydi chunki hali promisni state pending holatda bo'lib turibdiku shuning uchun evet uni qo'yavermaydi qachon san pending holatdan boshqa holatga o'tsang qo'yaveraman deydi ungacha ushlab turadi endi u sinxron funksiyalarni bajarib bo'lgandan keyin u asinxron funksiyalarni bajarishga o'tadi asinxron funksiyani bajarishga o'tadi xo'p asinxron funksiyani bajaradi setTemp funksiyasini bajaradi 18 sekunddan keyin setTemp funksiyasini ichida nima yozilgan konsullog string yozilgan konsullog string b ni yozadi va resolve funksiyasini chaqiradi resolve funksiyasini chaqirgandan keyin promise holati fulfilled holatiga o'tadi ya'ni promise state pending emasmi evet qo'yaveradi buni qo'yaverdi endi print string c funksiyasi bajariladi print string c funksiyasi xuddi ikkala print string a va print string b kabi bajariladi ya'ni setTemp funksiyasini queue'ga qo'yadi queue'ga soladi queue'ga nechi bilan soladi 57 bilan soldi endi konsullog sinxron bo'lgani uchun buni bajarib ketaveradi print string and time string c hop endi print string funksiyasi bajarilib bo'ldi print string c funksiyasi bajarilib bo'ldi lekin u ichi sinxron funksiyalarni bajarib bo'ldi o'zi ham bajarilib bo'ldi ichidagi sinxron funksiyalar ham bajarib bo'ldi endi javascript engine sinxron funksiyalar bajarilib bo'lgandan keyin queue'ga qaraydi queue'dagi asinxron funksiyalarni bajarishga o'tadi asinxron funksiya 57 shuni bajaradi bu mana bu funksiya bo'ladi setTemp funksiyasini bajaradi konsullog string string yozadi cni va resolve funksiyani yozadi resolve funksiya yozgandan keyin ishlatgandan keyin shu print string cni promise pending holatdan fulfilled holatga o'tadi va pending holatdan boshqa holatga o'tgan uchun mana evet qo'yaveradi evet qo'yavergandan keyin bu 15 qatordan keyin boshqa kod yo'q demak print all funksiyasi bajarilib bo'ladi va bajarilib bo'lgandan keyin queue'ga qaraydi javascript engine queue'da ham hech qanday qiladigan ish yo'q demak kitobda o'qib bo'ladi bo'ldi jarayon to'xtaydi shu joyda mana ko'rib chiqdik qanday ishlashi ikkalasi bir xil bo'lgani mana bu
va ko'rganimiz konsulda bir xil narsa chiqdi. Jarayon sizlarga tushunarli bo'lgan bo'ladi degan umiddaman. Xo'p. Keyin kitobni o'qib qo'yamiz. Yeah, much better, ya'ni to'g'ri bu oson, chiroyli deyapti. Ya'ni siz sizga ikkita funksiya o'qish berilsa, ya'ni mana bu funksiya bilan mana bu ko'rinish bilan mana bu ko'rinishni qaysi biri sizga qulay? Sizga albatta bu evet bilan yozilgan qulay. Chunki har birtasi bitta-bitta statement bo'libdi. Bunda esa chain bo'lib uzun bo'lib ketgan. Bundan qulay. Xo'p, evet o'shani so'zlash uchun ishlatiladi. Xo'p, you might not that we use the async keyword. Xo'p, mana uni aytibdi. Async keyword for the wrapper function print all. This lets JavaScript know that we are using async event syntax and it is necessary if you want to use await. This means you can't use await at the global level. It is always nested a wrapper function. The most JavaScript code runs inside a function. This is a big this isn't a big deal. Hop, siz payqagan bo'lishingiz mümkün. Async keywordni ham ishlatildik deyapti. Print all funksiyasiga qo'yishdik deyapti. Hop, qaraymiz, mana print all funksiyasini oldida await funksiyasi bor. So'zi bor. Hop, endi topda let's bu JavaScriptga o'sha async await syntaxdan foydalanishga ruxsat beradi deyapti. Event so'zidan foydalansangiz deyapti. Async so'zidan keyworddan foydalansangiz deyapti. Siz await ham ishlatishingiz mumkin deyapti. Xo'p, endi bu degani deyapti. Siz evetni bir o'zini ishlata olmaysiz deyapti. Bir o'zini ishlata olmaysiz global levelda deyapti. Ya'ni siz evetni ishlata olmaysiz deyapti. Ya'ni mana narsani qilib ishlata olmaysiz deyapti-da. Hop, kopya qilib turib, mana bu yerga mana qilib ishlata olmaysiz deyapti. Evetni har doim nimadir deycha bo'lish kerak, global levelda bo'lmaslik kerak deyapti. Shu narsani aytibdi. Hop. Hop, shu yerda tugadi. Evet, tam tushunarli bo'lgan degan umiddaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videoda sizlar bilan but with there is more degan narsani ko'rib chiqamiz. Maqolani davomini o'qishda davom etamiz.